Organlar xodimlarini ijtimoiy himoya qilish tizimini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq tizim xodimlarini ijtimoiy himoyalash, uy-joy bilan ta'minlash, oila a'zolarini moddiy qo'llab-quvvatlash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Hozir shu haqda. Tadbir davomida ichki ishlar vazirining o'rinbosari, ichki ishlar organlari tasarrufidagi xizmat uylarini xususiylashtirish hamda ichki ishlar organlari xodimlari va harbiy xizmatchilariga uzoq muddatli ipoteka kreditidan foydalangan holda turar joy sotib olish uchun dastlabki badal pulini ajratish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Shundan so'ng Toshkent shahar ichki ishlar organlari xodimlariga ipoteka krediti asosida sotib olayotgan uy-joy qiymatining 25% miqdordagi dastlabki badal pulini olish haqidagi sertifikatlar tantanali ravishda o'z egalariga topshirildi. O'g'lim shu ichki ishlar xodimi bo'lib ishlayotgandan xursandman. 8 yildan beri shu xizmatda. Shu kantorona xizmatlarini inobatga olib, shu imtiyozlar bilan, sertifikatlar bilan taqdirlashgandan juda ham minnatdorman. Farzandlarining bugungi quvonchini ota-onalari bilan bo'lishayotgani ham aslida bir baxt. Ularning o'z uylariga ega bo'lishayotgani butun oilalarning xursandchiligiga sabab bo'ldi.